Spark mashinasini olib qoldik. Bu ham o'zimni jo'ramni mashina. Полный ma'rifat qilganmiz. Расчётка qo'yib berganmiz. Keyin faralarini Midnight, mana ko'rishingiz mumkin. Расчётка ni ham qop-qora qilganmiz. Nomercha qanaqa ketibdi? Nomercha lekin alohida tema. Ichkarini ko'ryapsizlarmi? Biron narsa ko'rinmayapti. Biza специально buni xuddi shunday qop-qora qilib berdik. Ikkita стойка sini ichkaridan, mana bu ikkita стойка sini qora qildik. Круговой 120 talik тонировка urdik, Ultrafit. Mana diskalarni ko'ringlar. Yomon chiroyli chiqdi. Orqa stop песочный. Bitta salonni ham bitta ko'rsatay sizlarga. Malibu rul ko'rishingiz mumkin. Monitor, keyinroq bunga bitta Malibu bar qo'yamiz, deflektorlar. Потолок ni ham qop-qora qilamiz, xudo xohlasa. Mana bu ichkaridan ko'rinishi 120 talik Ultrafit. Akalar, kerak bo'lsa kelinglar, xuddi shunaqa xizmatlar chiroyli qilib taxlab beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.